ko'p kasalliklar gijjadan bo'ladi. Parazitlardan. Keling, yosh kattalar uchun ham, yosh bolalar uchun ham yana bitta retsept aytaman. Gijjalarni banglatib tushirishga. Tushundingizmi? Xullas, chesnok oddiygina ham yo'tallik ko'zini ya. Chesnok bilan sut. Oddiygina. Chesnokda ezing sokini chiqarmang. Tuying taxtalik bir narsa bilan. Tuyingda bir ikki boshini 200 grammga, 300 gramm sutga 2 mashina boshini ezib turib qaynating. Iching o'shani. Och qoringa ertalab iching. Hech narsa yemang. Tarqatalib iching. Tushundingizmi? O'sroqni asal qo'shsangiz ham mayli. Ham yo'talingiz ketadi. Ko'k yo'tallar ketadi. Balg'am chiqadi. Parazitlar onajon deb qochib ketadi. Tushundingizmi? Faqat 2 soatdan keyin slabительni iching. Ya'ni ichingizni ketkazadigan. Makkay sanomi, sanodan yoki Afrikadan ichni suraydigandan 2 soat, 3 soatdan keyin. 3 kun, 4 kun shunday qiling. Uzun, ana lentishning glistlar bor-ku, salityor deydi. Ana uzun bo'ladi. Keyin ovqat yeb taylaydi. O'shani yoqda. Xo'p, dedingizmi?